Номер башкадан да кайталап коелу, 0707 менен 0707 00 00 51 28. 51 28. Ушул номерге байланыша бересиздер. Адресин окуп атты. Дакандын кандай десеңиздер, ошону таап бере берет. Халел Кутман. Түлөгү, чөйрөсү издегендерибиз Кутман деген кыла бересиздер. Ноокат районуна караштуу Калелин айылында экен. Ушул жерден таап аласыз. Муну кылсаңыздар, дакандын түрүн таап беришет. Кызыккандар болсо. Көрдүңүздөр, мына күчтүү дакандар бар экен. Өтө күчтүү заттар бар. Макуну бир тепкенде качырып атат. Ассалому алейкум, тез кабарын көрүүчүлөр. Кандайсыздар? Амансыздар, аман жүрөсүздөрбү? Бүгүн Ноокат тоок базарындабыз. 3 февраль. Сиздерге тооктор, индуктар кандай болуп калды? Бир сыйра ценаларын билип берели, кандай болуп аткан экен. Азыркы күндө. Бүгүн жума күн, жумаңыздар маарек болсун. 23 бүгүн тоок базардабыз. Сиздерге бир сыйра маалымат алайлы. 3 февраль болуп калды. Жакшыларбы? Булар канча достор? Булар 1000 сомдон. 1000 сомдон. Жакшы, 1000 сомдон дейт. Булар канча достор? Bular 1,5 mingdan kami bor. 1,5 mingdan kemi bor. Ha, men o'zini ham tortib qo'yman. Bular yaponmi? Bular kancha dostor? Buni ya nima qilaman? 300 dan. Xolos, katta tovuq. 300 dan bular. Chiqasimi? Qadrga men telefon Egalarini ham tortingda. Bularchi 1000 dan. Egalari nima keragi bor? Dostlar, bular qanchadan dostor? 800 dan. 800 so'mdan deydi. 800 dan. Dostlar, qanchadan dostlar bularni? 900. Uka 900 cho'jalar ekan, ha? Qanday? Cho'ja ekan, ha? Biri cho'ja, biri yana tovuq. Biri cho'ja, biri yana tovuq ekan. 900. Ko'pi. Bular kimdan ekan? Sizlardanmi? 800 dan bular. 800 dan ekan, ha? 800 so'mdan deydi tovuqlar. Senalarni ko'ringizlar, 800. Bular kimdan? Qancha o'tadi xo'rozlar? Mingdan, masaklarchi? Chekidan mingdan. 1000 so'mdan chekidan. Tovuqlar ham ko'tarilib ketadi, tug'anlar. Biroq arzonlasangizlar, darrov arzon bo'lmoq eladi. El o'zini o'zi qiynayotadi. Qo'yinlar qanchadan ekan? Nima? Ha?